Xalq Demokratik Partiyası faollaridan iborat volontyorlik ruhlari boshlang'ich partiya tashkilotlari tomonidan joylarda targ'ibot tadbirlarini qizg'in olib bormoqda. Ana shunday targ'ibot tadbirlarining navbatdagisi Termiz Davlat Universitetida bo'lib o'tdi. Tadbir avvalida keyingi yillarda mamlakatimiz ta'lim tizimini tubdan isloh qilish borasidagi keng ko'lamli islohotlar haqida so'z yuritildi. Mazmunan yangicha yondashuv va keng qamrovda tashkil etilgan ushbu tadbirda Xalq Demokratik Partiyasi viloyat va shahar kengashi faollari, oliygohning o'qituvchilari va talaba yoshlar ishtirok etdi. 100 nafarga yaqin saylovchi ishtirok etgan tadbirda talaba yoshlar faol ishtirok etishdi. Men Termiz Davlat Universiteti yuridik fakulteti 1-kurs talabasiman. Bugun Xalq Demokratik Partiyasi tomonidan qo'yilgan nomzodlar keldi va bizga saylovoldi dasturlarini taqdim qildi va biz bu dasturlardan ko'plab saylov haqida ma'lumotlar oldik. Xalq Demokratik Partiyasi tomonidan taklif qilingan tashabbuslar va boshqa manfaatli narsalar biz uchun juda ma'qul bo'ldi va menga eng yoqqan tarafi 10-bandi, ya'ni biz uchun, ya'ni hozirgi yoshlarimiz uchun juda katta imkoniyatlar, ya'ni ta'lim sohasida o'rta maxsus, oliy ta'lim va boshqa muassasalarda ta'lim olish teng imkoniyatlarga ega bo'lishini bilib ham oldik. Men bu yil 18 yoshga to'laman va birinchi marta saylovda ishtirok etaman va Xalq Demokratik Partiyasiga ovoz beraman. Va barcha yoshlarni saylovda faol ishtirok etishga chaqirib qolaman. Tarqatma materiallardan tashqari partiya saylovoldi dasturidagi eng muhim tashabbuslar ijtimoiy adolat, ijtimoiy tenglik prinsiplari asosida taklif etilayotgan yangi g'oyalar, Xalq Demokratik Partiyasidan deputatlikka ko'rsatilgan nomzodlar tomonidan batafsil ma'lumotlar berildi. Talabalar bilan muloqot chog'ida yoshlarni joriy siyosiy jarayonlarga befarq qaramaslik, saylovda faol bo'lish hamda Xalq Demokratik Partiyasi nomzodlari va partiyaga ovoz berishga chaqirildi.